Men eskirdim, shaltog'im chiqqan. So'nggi so'zini aytgan askarday, na doddan, na voydan biror foyda yo'q. Bir kun yuragimdan dunyo yaralar. Bugun mani shaxsan o'zim uchun tarixiy kun. Odatda ko'pchilik bunaqa vaziyatda hayajonlanyapman deydi, lekin man xuddi bir o'zimni aka ukalarim bilan, bir yaqinlarim bilan ko'rishayotganday va shularni kutayotganday his qilyapman o'zimni. Sababi ular mani borligimcha qabul qilgan, bir chiroyli kiyimda emas, bir texnikalarda emas, bir juda bir chiroyli kadrlarda, bir professional kadrlarda emas, mana shu oddiy bir qurilishda ishlayotganimda, o'sha jarayondagi she'rlarda yaxshi ko'rgan, borimcha ko'ringanman, borimcha qabul qilgan. Man ham shu odamlarni, nima deydi, boricha yaxshi ko'rishga harakat qilaman, qabul qilaman. Xudo xohlasa, yaxshi yorug' yuz bilan o'tkazaylik. Chet viloyatlardan odamlar kelyapti. Hafsalasini pir qilmaslikka, nima deydi, harakat qilaman. Hammasi yaxshi bo'ladi. Nima bo'lyapti? Nima deysan? Bezor qildingki, kameraga olaver. Unday emas-ku. Tog'a omad. Alaykum, xush kelibsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Sehrli kulgular aldadi meni. Yoqimli tuyg'ular aldadi meni. Unutdim eng oliy maqsad neligin, g'aflatli uyqular aldadi meni. Ko'p chopdim, ko'p chopdim har yonga halloslab, o'zimni zo'rlarga taqqoslab, borim deb labimga bosib lab, bolman deb og'ular aldadi meni. Uy dedim, joy dedim, to'y dedim, she'r dedim va qo'shiq kuy dedim. Boshimda ming bitta o'y dedim. O'tkinchi qayg'ular aldadi meni. Sehrli kulgular aldadi meni. Yoqimli tuyg'ular aldadi meni. Tangrim, o'zing meni uyg'otib yubor. Bomdodda uyqular aldadi meni. Men bugun pand yedim o'zim o'zimdan. Aldagan ekanman o'zim o'zimni. Masalan, manov qor poklik ramzi emas, ana kuchukchani qiynar izg'irin. Masalan, hech qachon kuylamas bulbul. Bugun ilg'ab qoldim yig'i tovushin. Balki xiyobonda qolgan sevgisin eslab yig'lagandir tushda qovushib. Masalan, 5 kunlik emaski umr, axir men judayam uzoq yashadim. Masalan, iqbolim bol emas zaxir, endi hammasini anglay boshladim. Mozor osmoniday tundlashgan qalbim, xonam devoriga o'rlaydi tutun. Yashashga haqqim bor deganim aybin, og'zim qon, ko'zim qon, ruh ostin ustun. Yengiltak xotinday iljayar qismat, kimgadir xayriya qilib yarmimni. Bir ojiz zotligim aylanib isbot, bilmasdan tentiyman ne qilarimni. 40 yillik qul kabi xorigan jismim, dars ketgan oiladay omonat va mo'rt. Yashadim umrimning teng yarim qismin va bildim bu hayot absurddir, absurd. Ketishga makon yo'q, qolishga imkon, Arof sahrosiga o'xshaydi ko'nglim. Sirtimda valiyman, ichimda shayton. Ehtimol bariga davodir o'lim. Na doddan, na doddan, na voydan biror foyda yo'q. Qayga ham qochardim ushbu zavoldan. Et suyakka yetdi, dildan ketdi cho'g'. Hali 30ga ham kirmagan cholman. Endi bu zafaron bog'lar hech qachon qaytadan bahorga do'nmaydiganday. To'rt yonim dumaloq armondir, armon. Qolgan hayotimni o'tkazay qanday? Bilmam qayga ketdi eski jo'ralar. Nahotki buyog'i arosat yo'li, barglari sarg'aygan daraxtzor aro bir sharpa shivirlab uzatar qo'lin. Kelgin, kim bo'lsang ham so'zlagin biroz, ayt kimsan, Nimasan, bo'lgin hamrohim. Ehtimol shunchaki shamolsan xolos, yoki erta ketgan shoir arvohi. Yashashdan ham charchaysan ba'zan. Charchaysan tiriklik tashvishlaridan. Haydaki o'tkinchi hisni sevasan va azob chekasan do'st qilmishidan. Sog'liging kundan kun yomonlashadi, oyog'ingda yirtiq poyabzal, o'zingni ataylab chohga otasan, axir bu ham taqdiru azal. Yashashdan ham charchaysan ba'zan, yo'qlik sari singiysan sekin, bunday azob bilan yashashga jannatni borligi beradi taskin. Onam yo'llarimni kutib charchadi. Tanbeh beraverib toliqdi otam. Sargashta ruhimni tizginlab bo'lmas, to'g'risi baridan charchadim men ham. Do'stlar ham yiroqlab ketdi birma-bir. So'zlar iboratdir salom, xayrdan. Bir qiz yig'lab ko'nglini uzdi. Baxt kutib bo'larmi deydi shoirdan. Meni hech kimim yo'q Allohdan o'zga, garchi shaytonga ham bergayman firib, garchi isyon qilgim har bir nafasda, shunda ham charchamas Xudo kechirib. Meni hech kimim yo'q Allohdan o'zga. Nafs tulporin boqishga mudom andarmon bo'ldim. Umrimni berdim ayshga, men qanday isyon bo'ldim. Muhabbat borasida ko'p kuyding norasidam, his va hirs orasida chalg'idim, shayton bo'ldim. Tiriklik deb yo'rg'alab, jon bo'g'zimda sirg'aldi, hijron ko'kka o'rladi, dard bo'ldim, fig'on bo'ldim. Ayrilib jon do'stimdan, qalbimda sarosima, bu hayot sahrosida chalg'idim, sarson bo'ldim. Yoshlik ketma, qol dedim, birda zahar bol yedim, qarang yana nolidim, qanday musulmon bo'ldim. Anchadan beri juda bir ikki yil she'r yozmay ketganimda bir Nurmuhammad nimaga she'r yozmayapsiz deb so'ragandi. Uka, yozing deysan, nimaga yozay? Ko'nglimni ilitmas na she'r va na may. Qirdagi barglari sarg'aygan gulga she'rim kerak emas har qalay. Oyoqqa turg'iza olarmi yoki yalang to'sh daraxtday el bemorini, yo yorin yot bilan ko'rgan yigitga qaytara olarmi unut orini? Uka, yozing deysan, nimaga yozay? She'rim bilan o'zin o'nglarmidi el? Suruvi ochlikdan qirilayotgan cho'ponga qo'shiqmas, sel kerakdir, sel. Qay puchmoq, qay bitta tupga tagida otam burda non deb to'kayotir ter. Sovuqdan qo'llari qotgan onamga bir quchoq o'tincha naf bermaydi she'r. Uka, yozing deysan, nimaga yozay? Uka, yozing deysan, nimani yozay? Bir qiz so'rab qoldi to'satdan bugun. Qariyb 30 yilda nima topdingiz? Na bir vatan bordir yashamoq uchun, omad kelganda ham eshik yopdingiz. Na bir oliygohning oliy hujjati, na bir tadbirkorlik boshida borsiz. Buncha beparvosiz qiziq jihati, negadir mahliyo va vafodorsiz. Jimgina tingladim, tilimni tishlab, kulgimni qistadi aslida bu hol. Har holda shaytonni ko'nglini xushlab, birovning umriga bo'lmadim zavol. Har holda yuribman o'zimni eplab, og'irim tashlamay do'stu dushmanga. Davron surmasam ham tillolar to'plab, qalbim o'rtanmaydi aslo pushmondan. Noumid qaramang, tiyiling yoshdan, eng katta boylik bu yurak emasmi? Meni hech vaqam yo'q nomusdan boshqa. Yaxshi qiz, Sizga or kerak emasmi? Agar aqcha tushsa qo'liga, kibr tutar inson zotini. Yo hashamdor qasr quradi, yoki ikkita qilar xotinni. Yo Fir'avn yo'lini tutib, o'zini butkul ataydi Xudo, yo Makkada aylanib kelib jannatingga qiladi davo. Kibr asli eng yomon odat, mansab, amal, o'tkinchi maydon. Gar shu kibr bo'lmasa edi, quvilmasdi jannatdan shayton. So'nggi bo'lak nondan tansiqroq biror ne'mat yo'qdir dunyoda. Sevajaksan yana qattiqroq navbat kelganida vidoga. So'nggi tortim tamaki go'yo ruhday singib ketar tanangga. Ketarkansan yetmaydi havo, qaytmasliging bilsang vatanga. Oy so'ngiga yetarkan chopib, voqif bo'ldim yana bir sirdan. Tor ijara uying ham bu payt tuyularkan go'yo qasrday. Cho'loq qachir qanday sozligin bilajaksan tushganda otdan. Peshonada bo'lmasa ajal, topolmasdik baxtni hayotdan. Sendan biroz xafaman ona. Garchi menga baxsh etding hayot. Atrofimda bo'lib parvona, insonni sev der eding bot-bot. Aytganingni qildim men so'zsiz va sinmagan tishim qolmadi. Atrofimda bo'lib parvona, pand bermagan kishim qolmadi. 70 yil ibodat qilgan bir inson arosatda kezib yurardi sarson. Nechun jannat nasib qilmadi unga deya so'rashardi ko'pchilik hayron. Shubhasiz bilguvchi, ko'rguvchi Alloh bu hol sababini ayladi izoh. Jannatga bir paysa yetmaydi, chunki onasini yig'latgan edi bu gumroh. Yo'q, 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 hali hammasi tugagani yo'q. O'zingni bekorga qiynama, Ravshan. Seni mangu rohat kutib turibdi. Tushun, qolganini o'ylama, Ravshan. Bilsang, ayriliqdan ishqsizlik yomon. Bilsang, bilmaganga jabr deydilar. Kuyinmagin aslo uyu joyni deb. Bilsang, mangu uyni qabr deydilar. Tajribamdan ma'lum, yorug' dunyoda bemaqsad tentishdan yomoni yo'qdir. Zavqu shavqing o'rnin bosar g'amboda, 30da qaddingni qo'yadi bukib. Oshingdan tam qochar, ko'zingdan uyqu, kelishuv ketishdan qolmagay ma'no. Hech kimni bu holga qo'ymagin qo'yib, har kimga bir yumush ber Xudo. Yo'qsa ko'ngillarga to'lgaydir og'u, na katta, na kichik, dildan kulmaydi. Barcha yomonlikning onasidir u, bekorchi odamni baxti kulmaydi. Ishqim sig'mas ichimga, qilolmam zikri xafiy. Etagingiz tutsam bas, Xoja Ahmad Yassaviy. Vujud bu oddiy libos, dard chekdim hallojga xos. Umr sevgi yo'lidir, har qadamda ehtiros. Ichimdan toshar junun, tinglagach ruh shivirin. Bu og'riqning lazzati bola bo'yiday shirin. O'zimni topgandayman, Kavsardan totgandayman. Boshimni yerga qo'yib osmonga yetgandayman. Ishqim sig'mas ichimga, qilolmam zikri xafiy. Etagingiz tutsam bas, Xoja Ahmad Yassaviy. Sevganing aqlda no'noq bo'lsa, do'sting raqs tushsa tanlamay navo. Daryo deb borganing so'qmoq bo'lsa, nima qilish kerak Yassaviy bobo? Mulloning xayoli tillo bo'lsa, darvishning xayoli yallo bo'lsa, imom imonsizga tavallo qilsa nima qilish kerak? Yassaviy bobo, boylar boyga boqsa, suv soyga oqsa, muhtojlar ko'zingga umidla boqsa, sotishga vijdondan o'zga qolmasa nima qilish kerak? Yassaviy bobo, qornin to'qlolmasang nochor do'stingni, aslo bitlolmasang kamu ko'stingni, ko'ngil tusayversa yerni ostini nima qilish kerak? Yassaviy bobo. Dedi zamon nedir? Dedim g'urbatdir. Dedi makon nedir? Dedim turbatdir. Dedi imkon nedir? Dedim hayotdir. Dedi iymon nedir? Dedim najotdir. Dedi g'urbat nedir? Dedim u jabr. Dedi turbat nedir? Dedim u qabr. Dedi hayot nedir? Dedim u so'lim. Dedi najot nedir? Dedim u o'lim. Biz iloyim mo'minga o'zi o'lim najot deydi, iloyim shu najot bo'lsin hammaga. Bir alam bor ichimda, suyagimni kemirar, kunduz kun ko'rsatmaydi, tunlar qonim simirar. Bir nafrat bor ichimda, ko'zlarimni kuydirar, zirqiraydi vujudim, bu g'am meni o'ldirar. Bir daraxt bor ichimda, mevalari olovdan, yuragim ildizidir, tomirlarimchi novda. Bir shoir bor ichimda, yozgin deya do'q qilar, o'sha meni bir kuni bor qilar yo yo'q qilar. Sirpanib ketadi, sirpanib ketadi ruhim tanamdan, mudom oyog'imdan tortqilaydi yer. 40 yil qorganmisan loyimni g'amdan, qaqragan ruhimga ishq ber, safo ber. Gardunning ishfasi bo'lganda abas, qalbimga iymondan qadab qo'y urug'. Cho'ntaklarim bo'm-bo'sh, uyga qaytyapman, Tangrim huzuringga bormayin quruq. Men Majnun emasman, o'zga bir oshiq, asriy sukutidan uyg'onib suygan, axiri chidolmay ishq azobiga qaqnusday to'lg'onib, qaqnusday kuygan. Men Ahmad emasman, o'zga bir oshiq, izdihom ichida izlagan uzlat. Ayt axir qayyusin mahliyo qilding, shaklu shamoyili bo'lmagan xilqat. Men Mansur emasman, o'zga bir oshiq, so'zida surating chizmoq bo'lgan xos, bir tunda 100 qaqnus umrini yashab tirilgan shoirga boqqil iltimos. Men Ravshan emasman, o'zga bir oshiq. Bir kun yuragimdan dunyo yaralar, dunyoki azobdan, hijrondan xoli. Unda Hayyom yashar, Tabriziy yashar, u yerda bo'lmaydi ishqning uvoli. Bir kuni tilimdan to'kilar oyat, qushlar ucholmasdan qolar muallaq. Har olgan nafasimni ne'mat bilib, so'zimga malaklar soladi quloq. Bir kun nomusimdan tog' bunyod bo'lar, butkul unutilar g'amli kechmishim. Cho'qqida yashayman, shodumon, xurram, nomard u pastkashga tushmaydi ishim. Ungacha tuproqqa aylanish kerak, sindirish kerakdir suyakni sitam. Shundan so'ng bosilib avom tovushi, chaqmoqqa aylanib ketar sukutim. Endi Chora Avazdan, Abduvali Qutbiddindan. Va Shavkat Rahmondan uchalasidan birdan o'qib beraman, she'ri tushadi. Men eskirdim, shaltog'im chiqqan, g'iyqillayman eski eshikday, shahdim o'chgan, qabog'im so'lgan, bir zo'r yigit ichimda o'lgan. Kulbamga ham sig'aman zo'rg'a, xira tortdim, qulog'im og'ir, har kechqurun kemirar to'rva, har kunduzi yemirar taqdir. O'ylanmasdan qolganman boshim, g'uvillaydi to'g'risi bo'm-bo'sh, gohi-gohi qo'qqisdan yoshim, qabog'imda cho'qqilar bir qush. Men eskirdim, shaltog'im chiqqan, foydam tegmas mum qotgan ensam, ketay desam tovonda qurb yo'q, ovozim yo'q, baqiray desam. Tirikmanu yashamayapman. Sen yo'qdaysan yillab kutganim, faqat meni o'zimga ayon qachonlardir o'lib ketganim. Tirikmanu yashamayapman, meni bog'lab qo'ygan qanday kuch, yonib, qaqshab yugurgan bilan o'liklarga kelaverdim duch. Odamlarga termulaman jim, umid, ishonch, orzusi so'lgan manov odam armonga cho'kib ovozini chiqarmay o'lgan. Manavisi tirikchilikning quchog'ida chirigan, yetgan hov anavi novcha yigitni noziktab qiz boshiga yetgan. Yo'l olaman, yo'l olaman mayxona tomon, o'liklarga termulmoq nechun, may ichaman o'zimni so'kib tiriklarning sog'ligi uchun. Men shubhasiz parchalanaman. Shunday tugar buyuk xizmatim. Kimga ko'zim, kimga peshonam, kimga tegar qiziq qismatim. G'alayonga to'la vujuddan oxir dunyo bo'ladir xalos. Yer ostiga kirib ketarman barcha mo'min bandalarga xos. Biroq yerda yashaydir mangu ko'hna yuzim, o'ychan ko'zlarim. Demak o'lmas bu dunyoda hech Xudo bergan ezgu so'zlarim. Ular yangrab tinmay aylanar razolatning tevaragida. Menchi mangu kulib yotaman quloq solib yerning tagida. Endi ruxsat bersanglar o'zimdan boshlayman. Bir yorug' kunlarning kelishini kutib, oq ham sochdan o'tib soqolga tushdi. Teshik to'rvadagi non ushoq misol umrimiz to'kildi, uvolga tushdi. Sinovmi, jazomi, bilmadim mudom. Ishimiz tulkiyu shaqolga tushdi. Olimu fuzolo bir chetda qolib, vatanning ertasi baqqolga tushdi. Adolat axtarib borsak qozilar, hammasi nari bor, yo'qolga tushdi. Bu yo'lning ertasin yo'qligin sezgan do'stlarim xush qolu xush qolga tushdi. Ilma el non izlab yurgan javon mard, yoshlarning gul umri uvolga tushdi. O'zing bir marhamat ko'rsatgin Tangrim, bu el juda og'ir ahvolga tushdi. Huvillagan uyda yolg'iz telbavor, ruhimda bir og'riq turar ilkisdan. Tengqur do'stlarimga qarayman, dilxun dunyoni cho'ntakka urar tinmasdan. Qaydan kelib qoldim, manzilim qayon, atrofga boqaman urho-ur g'orat. Haqni aytar kasni tanglayi kuygan, vijdonni pullagan qilmoqda rohat. Ko'rdimki, har neni narxi bor bunda, har neni baholab mumkindir sotish. Jannat ilinjida yolvorib tunda, tongda qarorligin qilar zanchalish. O'zicha oldinga talpinar hamma, dajjolni ko'rganday chopar sarosar. Men esa oxirgi kuchimni jamlab o'zimga munosib dor izlayman. Dor, chunki topolmadim o'zga bir mantiq, ayondir ne sabab keldim dunyoga. Har kecha ruhimni kuydirgan og'riq olib borajakdir meni Xudoga. Tishimni Sindirib yubordi sukut. Jonimdan to'ydirdi bunday jimjitlik. Xotinlar erlikni davosin qilar, olim haromxo'rga qiladi qulluq. Bari ko'z o'ngimda bo'lmoqda sodir, fursat oyog'imdan tortqilab o'ynar. Najot bergin menga oliy himmat zot, ichimda jahannam olovi qaynar. Olomon hay haylar, men esa saqov, ibtido haqida so'raydi bayot. Intiho yo'lini bilaman, ammo tilim kalimaga kelmaydi hayhot. Ichim kuyib ketdi, ichim kuyib ketdi, rahm qil menga. Mayli so'ng borimdan qilgin mosuvo, ruxsat ber, ruxsat ber, ularga bir so'z aytayin, iltimos tilimni yechvorgin Xudo. Quving, tuting, darhol o'ldiring. Qo'rquvga hech bo'lmangiz asir, ko'zingizga ko'rinsa bexos, yuragida g'ujuri yo'q er. Qoplon kabi ovlanglar pisib, qopqon qiling qazgan chohini, oilasini rizqini qiyib, o'zi ishrat qilgan gumrohni. Vujudiga shayton chang solsa, nopoklikka bursa yo'lini, el dardini kuylamas bo'lsa, kesib oling shoir tilini. Dadil bo'ling, dadil bo'ling, sizni haq qo'llar, qo'rquvni bir burchakka tashlang, shu illatni sezsangiz agar, mayli buni ravshandan boshlang. Quving, tuting, darhol o'ldiring. Safsata aytmagin halovat haqda, do'stim, iloj bo'lsa boridan gapir. Mullosi riyokor, shoiri qo'rqoq, bilasan bu elning taqdiri taxir. Borib ko'r, onangni ko'zlari cho'kkan, otangni tilini kesgandir ro'zg'or. Eplasang ko'ngliga bir nazar solgin, nohaqlikdan qolgan chandiqlar bisyor. Gapirsang, gapirsang shu xalqning og'idan gapir, yo'qsa yuz burgaysan bir kun zavolga. Safsata aytmagin halovat haqda, ishonmay qo'yganman baxtu iqbolga. Sog'lik so'rab yolvordi senga, yana kim tilandi betugal dunyo. Yetimga bir burda non ehson qilib, kimlardir jannatni ayladi davo. Yana kim dunyoni zabt etmoq bo'ldi, o'zini Xudo deb atadi kimdir. Zohid uzlat istab g'orga berkindi, mana ming asrki so'zlamas jimdir. Menga darkor emas dunyo jilovi, xudolik yarashar tanho o'zingga. Biror ne'matingga davoyim yo'qdir, xaridor erurman faqat so'zingga. O'zingga yuzlandim ushbu kun Tangrim, tabarruk zotlarga bo'lay deb voris. Qarshingda turibman xoru zor bo'lib, faqat so'z tilanib ikki og'iz so'z. Nechun xoinlarni siylaysan ey xalq, nafsiga qullarga qilasan ta'zim. Nechun johillarni yashaysan alqab, va nega yig'laysan tunlari pisib. Nechun buncha bo'shsan, bunchalar loqayd, yodingdan chiqdimi axir kimliging. Xudodan o'zgaga bo'yin egmagin, unutma birgina unga qulliging. Qo'rqma qilichlarning o'tkir tig'idan, ko'ksingga nomusni aylagin qalqon. Bir marta dilingda borini so'yla, shuncha vaqt og'zingda saqlading talqon. Sukut saqlamoqning payti emas, tushun, bo'g'zingda nolalar turibdi qalqib. Hech yo'qsa farzanding ertasi uchun shu bugun uyg'ongin, turgin ey xalqim. Dunyo unut, oxirat unut. Qornim ochu, lek ko'nglim to'qdir. Ey bizlarni yaratgan vohid, ishq deb o'lsam armonim yo'qdir. Ruh tanamga sig'may sapchiydi, bu tuyg'uni tizginlash og'ir. Yuragimni burgut cho'qiydi, ishq deb o'lsam armonim yo'qdir. Tezroq yubor uchar tulporing, yerdan bezdim, samoga chaqir, Ilyos kabi tindi madorim. Ishq deb o'lsam armonim yo'qdir. Men ketdim. Bu safar butunlay ketdim. Xayr, xush qolinglar endi odamlar. Ortiqcha hayqirib tinchingiz buzmam, osuda uxlaysiz. Chekmay alamlar, vijdonni pullanglar, nomusni soting, behuda boshingiz qotirmas hech kim, iblis to'shagida xotirjam yoting. Butunlay ketyapman. Mana ont ichdim. Oy qiz, sen onangni rozi qilaver, jo'ra, bilganingcha davringni surgin, ona, endi sen ham odamday yasha. Butunlay ketyapman. Duoying bergin va yana shunday bir tilovat qilki, falak eshitarmish ona dodini, ko'nglini ko'zlari ko'rmas qavmga Xudo yubormasin shoir zotini. Yuzimiz yorug' bo'lsin, bu boshlanishi bo'lsin, hammamiz shunday kunlar nasib qilsin, hammamiz bir-birimizga yaxshi kunlarda xizmat qilaylik. Amin. Allohu akbar.